Qiyomatli do'stlar bunaqa bo'lmaydi. Mani do'stlarim qiyomatli, xommi? Sinab ko'r, bilamiz. Mayli. Bolalar orqa mahalladagi bolalarni urib tashlashmoqchi. Turib bermasalaring bo'lmaydi. Tushunmadim, qani qayerda ko'rsatgin. Gaplashib qo'yaman, o'zlash kerakmi deyman. Ikkinchi kelmaganni o'ldi. Bolalar shu uyda qurilish bo'lyapti, shunga hasharga yordam bera olasizlarmi, yo'qmi? Nima deganim, конечно, yordam beraman. Manda краска lar bor. Tez. Qani vaqt tursan, o'tir, tez uyingga boraylik, bo'l, bo'l, bo'l. Ey, bo'l, ketolma, ketolma. Ketdi. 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 Bolalar, shuncha narsada turib berdinglar, rahmat. Ana endi mana ro'za boshlandi. Taravihga ham 20 rakatga turib bera olasizlarmi? Ko'ryapsizlarmi? Bu dunyoni tashvishi uchun turadigan do'st emas, qiyomatda o'ylaydigan do'st. Ketdi, yur. Yursang endi, tezla. Yur, Eslamaydi dema, har dam yodimda. Mening do'stim.